Dengiz gülü, hayat dengizi de solmagan gül. Sanjar aka, Jo'xir akamni topamizmi? Albatta topamiz. Yo'l bo'yi siqilib o'ylanib kelding. Bunaqada o'zingni kasal qilib qo'yasan-ku. Nazarimda xuddi ular topilmaydigandek. Jo'xirni albatta topamiz. Topmaguncha bu yerdan ketmaymiz. Menga ishon. Rahmat sizga, Sanjar aka. Arzimaydi. Yur, ketdim endi. Yaxshi qiz, meni kutib turibsizmi? Tanishsak bo'ladimi? Nima kerak senga, bor yo'qol. Voy u. Namun cho'zingni olasan? Jinni bo'lganmisan? Nimaga seni kutishim kerak? Voy. Uzr singlim, homiladormi deysiz? Yaxshilab qarasang bo'lmaydimi? Voy, uzr so'radim-ku. Shunga shuncha. Tarbiyasiz. Narroq tur. Seni xotiningmidi? Tarbiya berib qo'ysang bo'lmaydimi? Uzr so'ragandan keyin bo'ldi-da. Yo, berki nima deyapsan? To'xtang, bo'ldi. Nima qilas shu bilan teng kelib? Ketdik, yuring. Yura qoling. Senga hech narsa qilmadimi? Yo'q. Bunaqalarga e'tibor qilma. Men mijoz bilan ko'rishib kelaman. Men ham siz bilan boraman. Yasmina, bu juda xavfli. Sen shu yerda o'tir. Men darro xabar beraman senga. Qanaqasiga men bu yerda qo'l qo'yishtirib o'tira olmayman? Yasmina, men seni himoya qilishim kerak. Biz axir musofirmiz begona yurtda. Qolaversa Romanovni uy shahardan uzoqda. Men o'zim borib kelaman. Yasmina, faqat o'z boshimchalik qilmagin. Ko'chaga chiqma. Meni kutgin. O'zim albatta senga xabar beraman. Mayli, faqat yaxshi xabar bilan keling. Albatta. Yaxshimisiz? Amir, nega yo'lim to'sayapsiz? Chiroyli qiz bo'lganing uchun. Menga gapirayapsizmi? A, nima bo'pti? Seni yaxshi ko'raman. Mana bu senga. Voy, juda ham chiroyli ekan. Rahmat. Ha, aytgancha, Saddam yaxshimi? Nega uni so'rab qolding? Katta xo'jayinning yoniga yordam so'rab kelgan ekan. Dadalari qamoqqa tushibdi. Demak, u Sayfullo boydan yordam so'rab borgan. Demak, advokatni ham o'sha topib bergan. Mayli, men ketishim kerak. Ha, yaxshi bor. Aytgancha. Ha? O'yinchoqni ehtiyot qilgin, xo'p? O'zim bilaman. Yes! Yasminaga o'g'limizni suratini berib yubordim. Ilohim, bolaginamni topib, tezroq qaytib kelishsin. Sanjar, Javohirni haqiqiy do'sti topilishi uchun rossa qayg'uryapti. Unga ishonmayman. Dada, Sanjar aka rossa ko'p yordam beryaptilar. Qolaversa, Yasmin opani ham o'zlari bilan olib ketdilar. Bundan ortiq qanday yordam bersinlar? Ey, cho'pchak aytma menga.
Azade, senim ağzından baltamı, sancarını maktaşını bas kıl. Men haqiqatni aytyapman. Nega tan olishni istamaysiz? O'g'limizdan umuman xavotir olmayapsiz. Qanaqa bag'ri tosh otasiz? Beg'am bo'lib yurishingiz meni jahlimi chiqaryapti. Dada, o'zi oyim siqilib yuribdilar. Siz oyimga taskin berishni o'rniga ularni yana siqyapsiz. Meni yuragim aldamaydi. Sanjarni o'g'limni do'st sifatida qabul qila olmayman. Yuragingiz nima deyapti? Hech nima. Oying bilan gaplashaman unisini. Men sizni gitaristmi desam, sportsmen ekansiz-da? Yigitlar uchun sport baribir kerak bo'ladi-da. To'g'ri. O'zingizni qiynashingiz shartmi? Endi bo'lmasa kuchli bo'la olmaymiz. Har bir ishda zahmat chekilsa rohati bo'ladi. Suv ichasizmi? Mayli. Yo'dimasdim. Mana. Rahmat. Rahmat. Shoshma. Sanjar aka, sizmi? Bu menman. Jo'xir aka. Siz keldingizmi? Ha, keldim. Seni sog'indim, Yasmina. Men ham sizni sog'indim. Turmush quramizmi? Nimaga bu yerda qolib ketdingiz? Menga bo'lgan muhabbatingni sinamoqchi edim. Meni shunchalik sevar ekansan. Shu yergacha izlab kelsan. Seni jonimdan ortiq sevaman. Ikkalamiz birga qaytamiz. Albatta. Bunga haqqim yo'q. Saddamga qo'l tekkizishga haqqim yo'q. Men baxtsiz ayolman. Baxtsizman.
Sanjar aka, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Yig'ladingmi? Ha, biroz yig'ladim. Biror yangilik bormi? Jo'xir akam qayerda ekan? Uni topa olmadim. Nega? Bilmadim. Romanov ham shubha va gumonlar ichida Jo'xir soxta olmoslarni berib qochib ketibdi. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Qayerga qochadi? Hech kim uni topa olmayapti. Sanjar aka, lekin biz topishimiz kerak, albatta topishimiz kerak. Uyga Jo'xir akamni topmasdan qaytmaymiz, to'g'rimi? Faqat bitta yo'l bor. Qanday yo'l? Militsiyaga qidiruv e'lon beramiz. Erfoyga. Nima? Nega bunday bo'ldi, nega? Hammasidan noroziman. Nega hamma meni emas, akamni yaxshi ko'radi? Nohaqlik-ku. Hamma meni yomon ko'radi. Hamma yomon ko'radi. Hozir men qutqaraman. Mana. Yordam beringlar. Mana hozir. Zinoch, o'zingga kel. Ha, qo'rqitdi odamni. Ha, o'zingga kel. Qo'rqitdi ording-ku. Xudoga shukr. Qo'rqitib ording-ku. Buni Yasmilaga tezroq ko'rsatishim kerak. U jo oxirdan butunlay umidini uzadi. Va meniki bo'ladi. Unga uylanaman. Romanov bizga rahm qildi, ko'rding? Ol. Mazza qilib ichamiz. Men ichmayman, rahmat. Sen ichmasang, ikkimiz uchun ichaman.
Mayli. Xo'p. Men ham olmoqchiman. Shoshma. Senda gapim bor. Men necha yildan beri Ramarovning qo'lidaman. Asirman. Bilasanmi? Shu paytgacha hech kim men bilan qalbini ochib gaplashmadi. Sen menga o'z otangdek mehribon bo'lding. Qalbingga yaqin olding. Men senda bu yerda odamlarga nisbatan bo'lgan mehrini senda ko'rdim. Oye. Ha? Bu nima qilganingiz? Rossiyada sovuq bo'lishi mumkin. Issiq kiyimlaringni ham joylayapman, bolam. Oye. Men bir haftaga yoki bir oyga ketayotganim yo'q. Bir kunda qaytaman. Bilib bo'ladimi, bolam? Oyjon, shuncha kiyimni joylamang. Anu qishki kiyimlar ham kerak emas. O'zi nega ketadigan bo'lib qolding birdaniga? Sizga tushuntirdim-ku, oye. Qo'ying, hammasini o'zim joylayman, xo'p? Bo'pti. Ma, ol. Hamma kiyimlaringni o'zing joyla. Tegmayman endi. Oyjonim, o'zim oyjonim. Darrov xafa bo'lasiz, ha? Xafa bo'laman-da, bolam. Xafa bo'lmang, oyjon. Tez borib qaytaman. Bir kunga ketyapman. O'zim oyjonim. Eshityapsanmi, ukam? Katta rahmat senga. Aslini olganda, hammamiz bir-birimizga mehrli bo'lishimiz kerak. Javohir O'zbek. Sen bu yerdan ketishing kerak. Lekin sendan iltimos, meni tashlab ketma. O'zing bilan birga olib ket meni. Albatta. Agar ketish yo'lini topolsang, meni ham birga olib ket, xo'pmi? Xo'p. Bilasanmi, oilamni, vatanimni sog'indim. Xo'p. Привет, Ясмина. Я очень рад вас видеть. Спасибо большое. Ясмина, улар бизге мухим гапни айтмоқчи. Нима бу? Ясмина, фақат ўзингни қўлга ол. Мен ҳам бироз аввал эшитиб, даҳшатга тушиб қолдим. Ҳалигача ўзимга кела олмайапман. Нима бўлди ўзи Санжарга? Джавахир умир. Nima? Javohir bu yerdan ketgandan keyin avariyaga uchragan. O'sha yerning o'zida joni uzilgan. Bo'ldi. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Yasmina, Yasmina, Yasmina. Yasmina, ko'zingni och. Men qo'rqmay iltimos. Yasmina! Yasmina! Nega o'ylanib o'tiribsan? Assalomu alaykum dadasi. Bolamizni o'ylayapman-da. Yasmina uni topdimikin? Hali ham xabar berishgani yo'q. Xabar kelib qolar. Negadir? Ko'nglim g'ash. Bolaginamni 2 kundan beri ko'rmayapman dadasi. Sog'indim. Oldinlari harbiy komandirovkalarga, mashqlarga borganda bir oylab ko'rmasding-ku. Unda har kuni o'zi qo'ng'iroq qilardi. Oyjon, yaxshimisiz deb ahvolimni so'rardi. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Negadir bu safar oldimizda qorong'ilik turgandek. Javohir mana shu qorong'ilikka cho'kib ketayotgandek. Oyi, unaqa demang. Ey, nega sovuq niyatlar qilasan, ha? Ha, undan ko'ra yaxshi niyatlar qilsang-chi.
Oycun, yig'lamang. Endi meni o'ylasang shu sodir bo'ladi. Shuning uchun bolamiz haqida yaxshi narsalarni hayol qil. Nigina, ona qizim, Yasmina bilan bog'langin. Haliyam jim. Biror bir xabar eshitsam aytaman degandi. Lekin haligacha jim, xabar berayotgani yo'q. Bo'pti oycun. Faqat siz yig'lamang. Javob qizim, ona qizim. Hey, ko'p ko'z yosh qilaverma. Javohiring yosh bola emas-ku axir. Oyi, men hozir Yasmina opam bilan bog'lanaman. Faqat siz yig'lamang, xo'p? Xo'p. Salom. Salom. İşten qaytyapsanmi? Ha, biroz kech qoldim. A, hech qisi yo'q. Yaxshi. Maylimi seni kuzatib qo'ysam? Shartmasdi. Nega endi shart emas? Bir o'zing zerikib ketasan. Mana men yoningda yursam zerikmaysan. Unda mayli. Keyingi yil o'qishga kirmoqchiman. Dadam meni o'qitmoqchilar. Qanday yaxshi. Havasim kelyapti. Nega? Axir sen ham o'qisang bo'ladi-ku. Kim ham meni o'qitardi? O'zi kambag'al yashaymiz. Men ishlab, oilamga yordam beraman. Akam bilan tog'amni topgani ro'zg'ordan ortmaydi. Ukalarim katta bo'lishyapti. Siz esa bitta o'g'ilsiz. Dadis, o'qitishlariga sharoitlar bor. To'g'ri. Mayli, siqilma. A men mana senga qo'limdan kelgancha yordam beraman. Asila, to'g'risini aytsam, senga befarq emasman. Gapimga ishon. Seni sevaman. Yasmina, o'zingga keldingmi? Nimalar bo'ldi? Xushingga ketib qolding. Javohir akam qanilar? Yasmina, bilib turib yana so'ramakin iltimos. Shunga ishonyapsizmi? Sanjar akam, men ularni o'lganiga ishonmayman. Meni tashlab ketishlari mumkin emas. Yasmina, xudoning ishiga qarshi chiqma. Jon berguvchi ham, olguvchi ham faqat u. Qachon o'lishimizni oldindan hech birimiz bilmaymiz. Unda qani jasad? A? Topib berishsin. Avariya bo'lgan joyda mashina yonib ketgan. Ichidagi hamma narsa, odami ham. Omon qolgan narsalarni uyiga jo'natishadi. Taqdir ekan, unga tan bermasdan ilojimiz yo'q. Men endi qanday yashayman? Bu hijron dardiga qanday chidayman? Yasmina, o'zingni qo'lga olgin. Bardoshim yetmaydi. Biz axti paymon qilgandik. Bir umr birga bo'lishga va'da bergandi menga. Muhabbatimiz uchun yashaymiz degandi. Nahotki hammasi zarob bo'lsa, hamma narsa yonib kul bo'lib ketgan bo'lsa. Javohir yaxshi do'st edi. Saxiy inson edi. Ruh shod bo'lsin. Endi bir umr usiz yashaymanmi? Ota-onasiga nima deyman? Bo'ldi Yasmina, yig'layverma. Sabr qilishdan boshqa choramiz yo'q. Tezroq uyga qaytib oilasiga xabar berishimiz kerak. Yomon xabar bo'lsa ham yetkazishga majburmiz.
Dada, qiynalmayapsiz mı? Bilib turib so'rama. Advokatga pulni qayerdan olding? Qo'yavering dada. Uni o'zim topaman. Siz pulni o'ylamang. Nima bo'lganda ham, bu yerdan tezroq qutulishingiz kerak. To'g'risini ayt. O'sha tunda mashinani sen haydagansan. Qayergadir urib olgansan. Jinoyat qidiruv bo'limi meni tekshirdi. Prokuratura so'roq qildi. Ular aldashi mumkin emas. Mashinani avariyaga uchragani rost. Sen bir kun oldin mashinani minib chiqib ketganding. Saddam, haqiqatni mendan yashirma. Dada, menga hech ishonmagansiz. Hozir nimanidir aytganim bilan menga baribir shubha bilan qaraysiz. Men qo'ldan kelgancha sizni bu yerdan chiqarib olishga harakat qilyapman. Hammasi tezroq tugashini xohlayapman. Men esa vijdonim qiynalyapti. Bildingmi? Bu yerga boshqa kelma. Kelsang ham haqiqatni aytadigan bo'lib kel. Bo'ldi, yub qolar. Nigina, nima bo'ldi qizim? Yarim soatdan beri qo'ng'iroq qilib tusholmayapman. Javob yo'q. Aytdim-u, bu xavotirim bekorga emas deb. Aniq nimadir bo'lgan. Ey, balkim aloqa yo'qdir. Men tong otguncha qanday uxlayman? Ko'ngil tinchimasa ko'zga uyqu ham kelmaydi dadasi. Shuning uchun aytdim-da, oyi. Men ham Yasmin opam bilan borishim kerak edi. Hech qayerga bormaysan. Sen tinchgina uyda o'tir. Akeyni bitta xavotiri sen bilan qo'shilib ikkita bo'ladimi? Borib oq, darrov sizlarga xabar berardim-da. Nigina, bas qil. Ertaga Yasmina qaytish kerak. O'g'limiz bilan birga qaytib keladi. Keyin hammasini esdan chiqaramiz. Ilohim. Ilohim shunday bo'lsin-da. Suroj aka, hali uxlamadingizmi? Uyqum kelmadi. Akbar uxladimi? Ha, uxlab qopti. Bugun negadir g'alati. Men bilan ham gaplashgani yo'q. Kim bilandir urushgandir balki. Aka, bilasizmi? Nigina sizni juda ham yoqtiradi. Qo'ysang-chi. To'g'risi, biz ko'lda cho'milayotganimizda sizga juda ham tikilib qaradi. Siz haqingizda gaplashdik. Nigina yaxshi qiz. Lekin men unga uylanmasam kerak. Nega? Men san'atni tanlamoqchiman. Agar hozir uylansam karyera qila olmayman. Bir umr ro'zg'or tashvishi, bola chaqa bilan qop ketaman. Shuning uchun Niginani ham umidvor qilmoqchi emasman. U sizni qancha bo'lsa ham kutadi. Yo'q. Kerak emas. Men jon fido qilishga arzimayman. Suroj aka, nega bunday deysiz? Kimdir sizni sevsa, bir umr sizni intizorlik bilan kutsa, faqat sizni deb yashasa. Bu baxt emasmi? Aslida, ko'ngil istaklarini ro'yobga chiqarish baxt. Hayot lazzati istaklar amalga oshgandagina yana ham shirin bo'ladi. Shunaqami? Ke senga qo'shiq aytib beraymi? Aytib berasizmi? Yo'q, hazillashdim. Charchadim. Doim shunaqa qilasiz. Aldaganingiz aldagan. Saddam!
Muqaddam, dadini qo'yib yuborishar ekan. Advokat qo'ng'iroq qildi. Rostdanmi, aniqmi? Ha, bugun uyga kelar ekanlar. Tabriklayman, ham zo'r ish bo'pti. Bilardim men Mardon amakim qutulib ketishini. Bu eng zo'r yangilik-ku. Albatta. Agar dadam kelsa, katta ziyofat qilamiz. Hammani chaqiramiz. Ortda qolganlar rost bo'lsin, do'stim. Seni chuqur xursandman, do'stim. Yasmina, hammasi joyidami? Ahvoling yomonmi? Kecha tuni bilan uxlolmadim. Uxlashga harakat qilmabsan-da. Javohir akam ko'z oldimdan ketmayapti. Endi ularsiz qanday yashayman? Yasmina, o'zingni qo'lga ol. Agar o'zingni qiynab, azoblay bersang, Javohirning ruhi ham bezovta bo'ladi, qiynaladi. Men ham o'lsam bo'lmasmidi? Yasmina, bu nima deganing? Ota-onangni, boshqa yaqinlaringni o'ylasang-chi. Ko'zlaringni kattaroq och. Hissiyotga berilma. Bitta insonni o'limi bilan hayot butunlay to'xtab qolmaydi. Irodali, sabrli bo'l. Qo'limdan kelmaydi. Qo'lingdan keladi. Sen uddalaysan. Men bunga ishonaman. Sen axir dengiz gulisan. Bundan ham katta to'fonlarga bardosh bera olasan. Bardam bo'l. Ha, ke Saddam? Amaki, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsan, o'tir. Amaki, men sizga rahmat aytgani keldim. Ha, dadang chiqdimi? Bugun chiqar ekanlar. Xadima uyga kelib qolsalar kerak. Sizga katta rahmat, yordam berganingiz uchun. Arzimaydi. Lekin dadangni yana qamab qo'yishlari mumkin. Bilaman. Men advokat bilan gaplashdim. Barcha dalillarni to'playman. Holatni yaxshilab o'rganib, ishni prokuraturada hal qilaman deb va'da berdi. Advokat ancha tajribali ekan. Bilaman. Sen qayerda o'qiysan yoki ishlaysanmi? Maktabni rus tilida tamomladim. Hozir institutga tayyorlanyapman. Kelasi yil menejerlik bo'yicha o'qishga topshiraman. Omadingni bersin. Bu, rus tilini o'rganganing yaxshi bo'pti. Baribir rus tili pedagogikasi anchagina sifatli. Albatta, dunyo qarashing ham keng bo'ladi. Ha, albatta. Sen yaxshilab tayyorlanaver. Ko'proq kitob o'qi. Men o'zim senga yordam beraman. Sizdan juda ham minnatdorman, amaki. Harakat qilaman albatta. Omadingni bersin. Rahmat. Sanjar Yasmina bilan chet elga ketganicha hali kelishmadi. Bugun qaytishlar kerakmidi? Ha, balki yo'lga chiqishgandir. Sanjar o'sha qizni yaxshi ko'radi, ha? Nimalar deyapsan? Axir Yasmina bilan Javohir bir-birini sevishini butun chorvoq biladi-ku. Ular har kuni birga sayr qilishadi, cho'milishadi. Javohir u qizga uylanmoqchi. Muhabbat uchligidan bittasi yolg'iz qolar ekanda. Hijron azoblari. Qo'y senchi. Qanaqa azob? Ya ana, Mardon amaking keldi. Xush kelibsiz Mardon amaki? Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum Mardon amaki. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Qutulganingiz rost bo'lsin. Ilohim, ilohim. Saddam kelmadimi? Yo'q, sizni uyda kutyapti. Uyda? Ha.
Mayli. Bora qoling. Yana keyinroq gaplashamiz. Xo'p, mayli. Xo'p. Bana bu yigitten faydalansa bo'ladi. Bu yigit men uchun tayyor o'lja bo'ladi. Sodda. Lekin o'ziga yarasha aqli bor. Sanjarga buni tushuntirish kerak. Lekin uning xayoli faqat dengiz gulida. Erkak kişi agar telbalar kesib qolsa, har narsaga tayyor bo'lib qolar ekan. Nega qarab qoldingiz? Ozodlik eng katta ne'mat ekan. Shukr qilishimiz kerak. Qamoqxonada o'tgan har bir kunim zulmatda o'tdi. Ortda qolgani rost bo'lsin. Ilohim. Zinat, lekin men senga hali niyatimni aytganim yo'q. Lekin sen bilaman. Aytmasangiz ham qalbim bilan sezaman. Rozimisan? Mardona aka. Meni qizim bor. Qizingga ham otalik qilaman. Bir oila bo'lib yashaymiz. O'g'lingiz bor. U bizni qabul qilarmikan? Qizim hali kichkina, endi 4 yoshga to'ldi. Uni singlim deb boshini silarmikan? Men uni ko'ndiraman. Majburlabmi? Qachongacha? Bittasiga ishonib mana, nima bo'ldim? Hayotim ostun-ustun bo'lib ketdi. Yana bunday azoblarni boshqa ko'rishni hech ham istamayman. Asila shoshma. To'xta, senda gapim bor. Ishga kech qolyapman. To'xta. Ko'p vaqtingni olmayman. Bugun kechga vaqting qanaqa? Seni sohil bo'yiga taklif qilmoqchi edim. Qanday bo'lar ekan? Iltimos yo'q dema. Bugun kechroq chiqaman. Biror bahona top, dugonamnikida qolaman degin. Yo'q. O'zim borib tashiyman. Qanday qilib? Men qo'rqaman. Endi hech qachon qo'rqma. Yoningda men o'zim bo'laman. Kelasana. Bo'pti. Yes. Ishdan chiqishing bilan ana sohil bo'yidagi kafeni oldiga kel. O'sha yerda ovqatlanamiz. Hammayli bo'pti. Keyin sohil aylanamiz. Xo'p.